Ayol mikromoliya tashkilotini ko'pchilik faqatgina o'qish deb tushunayotgan ekan, lekin aslida bu unday emas. Tadbirkorlikni boshlamoqchi bo'lgan uy bekalari, ijtimoiy himoyaga muhtoj, biznesi bor ayollar yoki biznesi boshlash xohlaydigan ayollar bemalol ayol mikromoliya tashkilotiga kelib, 3 hafta davomida o'qib, ana undan keyin biznes rejangiz yaxshi o'tsa, biz sizni moliyalashtiramiz. Moliyalashtirilgan ayollar qanaqa natijaga chiqyapti deb juda ko'pchilik so'rashyapti va biz bir nechta rubrikalar qildik, aynan moliyalashtirilgan ayollar natijasi haqida. Bu rubrikamizda esa 8-potokda o'qib, zo'r natijaga chiqqan ayolimiz haqida gapirib beraman. Qani ketdik. 8-potokda o'qigan Qarshiboyeva xonanimi Ozoda 35 million so'mgacha moliyalashtirilganlar va nima yo'nalishda desangiz, gulchilik yo'nalishida hozir ularni ko'rishga keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sizga quruq keldik. Rahmat. Bu bizani Central Asian University tomonidan, ya'ni universitetimiz tomonidan siz uchun hadya. Rahmat. Va mikromoliya tashkiloti tomonidan ham albatta burchagingizga qo'yib qo'yasiz. Albatta, xudo xohlasa. Charchab qo'ymadikmi, o'g'riq qo'ymadikmi? Rahmat. Ayol mikromoliya tashkilotini qayerdan eshitgansiz? Mahalla tomonidan eshitganman, mahalla raisimiz tavsiya qilganlar. Boshida ishonganmisiz yo'qmi? To'g'risini ayting. Yo'q, ishonmaganman. Просто bu qiziqtirish maqsadida keyin pullimi desam, yo'q, tekin deganlar. Keyin unda shunaqa deganlardan keyin umuman ishonmaganman. Keyin qanaqadir mahalla raisim qiziqtirganlar-da. Mana siz o'zi tadbirkor ayolsiz, sizni tadbirkorligingiz mana rivojlanishi uchun juda katta naqa beriladi, imkoniyatlari bor deb aytganlarda qiziqib, bo'ldi, mayli o'qiyman, xo'p deganman. Tadbirkorligingiz bor. Qanaqa qilib vaqt ajratib keldingiz? Ko'pchilik yo'q, ishim bor o'zimni, o'qishga bormayman deb aytishadi. Bizda sezonoviy ish dekabr 15dan to bir yanvar oylarida vaqtim bo'ladi, bo'sh vaqtim bo'ladi. Unda ham faqat kunduz kuni, kechasiga biz teplitsa yoqamiz. Olov yoqamiz. O'shaning uchun bizda vaqt chegaralanganligi uchun aytganman, shu 15-20 kun bo'lsa o'qiyman, unaqa 5-6 oylik o'qish bo'lsa o'qiy olmayman deganimda, yo'q, o'zi ozgina vaqt o'qiysiz deganlar. Keyin bo'ldi, mayli o'qiyman deb aytganman. 3 kun o'tgandan keyin telefon qilishgan ayol proyektlardan, Mohira opam. Men ular bilan keyin borganman, sразу o'qish boshlangan. Qanaqa bo'lgan? Necha yil tadbirkorlik bilan shug'ullanasiz? 10 yillik tajribaga ega gulchiman, lekin 2 yil shogirdlik, 8 yil mustaqil olib sotarlik, o'zimni teplitsamiz bor, kichkina O'rizor mahallada hovlimizda. Men o'zi biolog, tuproqshunos, mana ekolog oilaga kelin bo'lganman. O'zi gulchi oilaga kelin bo'lib chiqqanman. Qaynonam ximbiolog bo'lganlar, dodam rahmatli tuproqshunos olim bo'lganlar, xo'jayinim agronom, biolog oila, o'qimishli oilaga kelin bo'lganman. O'shaning uchun menda qiziqish bo'lgan. Boshida faqat qarashib yurganman qaynonamga, xo'jayinimga, teplitsaga suvlar quyib, ko'paytirishga yordam berib, chirinkalar qadab mana shuni qarashganman. Keyin qaynonamni aytganlarga, meni yoshim katta bo'lib qoldi, qani chiqinglar, kim chiqadi deganlar. Keyin men chiqaman deb aytganman. Endi tushunmaganman savdoni. Bitta kelin bo'lganmisiz? 4 ta kelin. 4 ta kelin ichida hozir eng kichkinamanman. Bitta faqat siz shug'ullanasiz gulchilik bilan. Keyin oyim aytganlarki, chiqqan vaqtimda endi bu yerda baribir yangi kelgan odamni qabul qilish qiyin bo'ladi bozorda, hamma joyda o'zi siqib chiqazishga harakat qilishgan, boshida klientlar noto'g'ri gaplar gapirishgan. Endi yig'lab o'tirardim-da, keyin oyim chiqqanlarda yig'lamang, hech ham xafa bo'lmang. O'zingizni oilangizga bir halol pul olib kelishni xohlasangiz, chidaysiz. O'rganasiz, muomalani o'rganasiz, klientlar bilan gaplashishni deganlarda, endi sal gapga chechanroq bo'lganim uchun meni tavsiya qilganlar. Oyim shu sen evliysan deb. Xursandmisiz eng asosiysi? Albatta xursandman. Genetический ekan-da bu narsa. Qon-qoningizga singib ketgan bu kasb ekan. Albatta. Oyim rosa kuchli ayollar qaynonam. Keyin o'sha meni bu yerga chiqishimga sababchi bo'lib, chiqib, o'zlari ham birga o'tirganlar vaqtida bir taxminan 1,5 yil o'tirganlar. Hassadalar-da o'zlari oyim. Hassada 86 yoshda ustozlik qilganlar. Ustozlik qilganlar. Oyim hayotda ham onalik qilganlar-da menga. 100% bitta gap aytaman, men o'zim ham qaynona-qaynota bilan turaman-da, hattoki bir xil paytda shunaqa aytamanki, shunaqa qaynona-qaynotalar bor, ota-onangizdan ham yaqin bo'lib ketadi. Albatta. Ko'pchilik aytadi, faqat ota-onangga qil, ota-onangga qil. Yo'q, ota-ona emas, qaynona-qaynota ham ota-ona, lekin biz ota-onamiz 18 yil, 20 yil yashasak, qaynona-qaynotamiz bilan butun umr yashaymiz-da. Ular bizga butun umrlik ustoz deyman. Albatta. Shu narsani ko'pchilik iloyim mana bizga o'xshagan yaxshi qaynona-qaynotali joylarga tushsin. Va bitta savol bermoqchiman. Meni qaynonamni juda ham gulni yaxshi ko'radilar. Aytadilarki, gulni o'zini bilasizmi deydilar, gul bu tirik
narsaga o'xshataman man. Qanaqadir o'zini yuragi bor deydilar. Albatta. U sizni sezadi. Masalan, menga gul bersa, men gulga qarolmayman, bilmayman. Menda boshqa tomonlama kuchli taraflarim bor, lekin gulga ham qiziqishim unaqa ko'p emas edi. Lekin mana hozir sekin boshlanyapti. Lekin gul kelsa menda aniq so'liydi. Bilmayman nimaga. Oyijonda hamma joylari gul va gullari ochilib turadi. Mana shu taraflama menga bir teoriyangiz bormi? U masalan siz ko'p o'rgangansiz. Gullar avvalambor shaxs tanlaydi, insonlarni tanlaydi, egasini. O'zingizni farzandingizdek mehr berishingiz kerak. Ba'zi birlariga soya joyi xohlaydi, ba'zi birlari quyoshli joyi xohlaydi, chala quyoshli joyi xohlaydi. Buni bargidan suv beradigani bor, tagiga suv berishingiz kerak. Namlikni yaxshi ko'radigani bor, yoqtirmaydiganlari bor. Ularni bilishingiz kerak. Ba'zi bir gullar go'ngli turponni xohlaydi, ba'zi bir gullar ana och saru turponni xohlaydi. Ba'zi birlari bu ham bitta katta fan. Albatta. Ilm. Albatta. Albatta. Bekorga hamma narsani ilmi bor deb aytishmaydi. Ayolda o'qidingiz. Eng yoqqan tarafi tadbirkor sifatida nimalarni o'rgandingiz? Halol savdoni. Halol savdoni o'rgandim. Islomiy halol savdoni. Keyin yana eng kuchli tomoni klientlar bilan qaysi ohangda gaplashish. Qanaqangi masalan, o'qimasimdan oldin bitta klient kelsa, bu gulingiz yoqmadi. Qanaqa joyda turadi? Sal ozgina ko'proq savol bersa, o'sha yoqmasdi. Mayli, boshqa joydan ola qoling derdim. Yo'q, lekin har bitta klientni tovaringiz eng oxirgi o'rinda turar ekanda, muomala birinchi o'rinda turar ekan. Muomala birinchi o'rinda turar ekan, o'sha o'zingizga shu darajada mahliyo qilib qo'yishingiz kerak ekanki, u inson sizdan nimadir olib ketishga harakat qilishi kerak ekan. O'sha narsani o'rgandim. Hozir men ham ahamiyat berdim, gapingizni bo'laman. Shuncha mana hozir gulchilar bor, lekin gulchilarning ichida eng ko'p klient sizda edi. Kelyapti, shundoq siz bilan gaplashyapti. Bu ham bitta katta plyus aytganingizdek. Albatta. Ovoz ton bilan ishlashni o'rgandim. Qanchadir gullarni ustiga masalan olib sotadigan bo'lsam, qancha miqdorda qo'ysam, klient ko'p bo'ladi. O'sha narsalarni keyin o'zimni eski mana oldindan qilib kelgan biznesimni pulni qayerdan kelib qayerga ketayotganini bilmasdim-da oilada. Uni hisob-kitobini qilishni o'rgandim. Siz qilasizmi yoki xo'jayingiz qiladilar? Hisob-kitob. O'zim qilib ko'rdim. Yaxshi topar ekanman. Yaxshi topar ekanman. Allohga behisob shukr, rosa yaxshi topar ekanman. Baraka bor-da bunda. Halol mehnat-ku. Lekin ungacha bilmagansiz, hisoblamagansiz. Hisoblamaganman. Katta pul kelsa o'shani tikkanman. Bir xillardan nimadir yoqib qolsa olganman, tejashni avvalambor tejamkorlikda. Kerakli narsani vaqtida olishni, ortiqcha narsalarga ko'p rasxod qilmaslikni. O'zi sizni Instagramda kuzatib boraman, o'zingizda bloklaringizni ham ko'rib boraman. O'shaning uchun oilada ayol kishiga ko'p narsa bog'liqligini o'rgandim-da asosan. To'g'ri. Hozir mana aytdingiz 10 yildan buyon shu sohadasiz. Hozir обороtingiz qancha примерно hisoblab chiqdingizmi gulda? Necha ming dollarlik mahsulotingiz bor? So'mda aytadigan bo'lsam, qariyb 150 millionlik mahsulotingiz bor. Undan ham yuqori bo'lishi mumkin, chunki gulim ko'p-da. Mana 150 millionlik mahsulotingiz bor. Qanchasini sotasiz? Taxminan 50-60 million. 50-60 millionni sotasiz, lekin qolib ketmaydi, u keyingi oilaga ham sotasiz. Yo'q, bu gul shunaqa narsaki, qolib ketgani bilan teplitsam bor-da, sharoitim bor. Uni olib borib qo'ysam, o'sib kattalashadi, naborot narxi oshadi. Yomon bo'lmaydi. Yo'q, bu yomon bo'lib, zararga kirib qolmayman-da bu narsalardan. Masalan, kichkina ko'chatlarni ham teplitsamga olib kirib, o'stirib, sal kattalashtirsam, masalan 15 minglik sotayotgan bo'lsam, u 1 yil, yarim yil tutsam, u narsa taxminan 25, 30 ming, 40 ming, 50 minggacha bo'ladi. Zo'r. Qayerdan mijozlarni jalb qilasiz? Ijtimoiy tarmoqmi yo faqatgina odamlar kelib masalan sotib oladimi? Oddiy odamlar kelib sotib oladi. Ijtimoiy tarmoqda yo'qsiz hali. Yo'q, men hali. Oching, hozir sizga rosa ko'p takliflar tushadi. Siz landshaft qilar ekansiz, gul sotasiz. Bor, gullarim bor, keyin gazonlar ekishadi xo'jayinim. Har bitta masalan katta masalan bino, zdaniya, o'quv markaz, ularga yashil zonalar tashkil qilib beramiz o'zimiz borib. Xona kabinetlarga, pedagogliklarga gullar qo'yib beramiz. Mana shu maktablarga o'zingizlar taklif bilan chiqasizlarmi yoki o'zlari kelishadi? O'zlari kelishadi. Qayerdan topib kelishadi? Bozor u yerda. Bozor ichidan kelib, tanlab o'zlari kelishadi. Assortimentingizga bog'liq. Bu yerda konkurensiya, assortimentingiz zo'r bo'lsa, klientlar doim sizda. Hozir necha xil assortiment bor sizda? Taxminan bir 20 xildan oshiq 20 xildan bor. O'zi teplitsamda 150 dan ortiq gulim bor. Oho, 150 dan ortiq gullar bor. Ayolda o'qiganingizdan keyin mana 1 oy oldin bitirdingiz, moliyalashtirish oldingiz, foydangiz ko'paydimi? Albatta. Ko'paydimi? Qanchaga foizda aytaylik?
qanchaga mana oldin qancha topardingiz, qanchaga oshdi? Shu ilmlarni olib 70%ga. 70%ga oshdi. Juda. Klientlar Bir bilan oyda. klientlar bilan muomala birinchi o'rinda turishini aniq anaqada ko'rinib qoldi-da bu narsa. Lekin o'zi olib sotadiman-da. Ko'p masalan o'zimni teplitsamda yildan yilga masalan astabga qoladigan mollarni ularni qarab, o'stirib, ko'paytirib chiqadigan bo'lsa, fipus, aliandra, shiflera, mana shunaqa gullarni olib, lekin ham ochilib turgan gullarni masalan hamkorlarimiz ham bor-da, teplitsalarda ular olib kelib sotadigan joylari yo'q, olib kelib tarqab berib ketishadi. Sotamiz. Ularni biz o'zimiz narx aytishadi, mana shunchadan sizga deydi. Taxminan bir 10 ming, 15 ming qo'yib sotamiz. 5 ming, 10 ming. Ozodaxon, sizga tavsiyam albatta Instagram ijtimoiy tarmog'ini oching. Chunki sizga takliflar ko'p tushadi, aytyapsiz, menda optim narxli deyapsiz. Boshqa gulchilardan sizni nima farqingiz bor? Boshqa gulchilardan, bozorimizdanmi? Bozoringlarda. Nima uchun sizlardan olish kerak? Mijoz. Men hech kimda yo'q narsalarni topib kelishga harakat qilaman. Imkon qadar mana o'z kelganda shunday yuragingiz jiz etadigan narsalarni topishga harakat qilaman. Chiroyli narsalarni, qimmat, lekin chiroyli narsa tanlayman. Chunki har qanaqa inson chiroyli narsaga ko'zi tushadi. U boshqalardan ajralib turgan narsaga ko'zi tushadi imkon qadar. Agar mana maktablarga yoki boshqa bir joylarga landshaft qilib bersangiz, qanaqadir garantiya berasizmi? Masalan, 1 oy qarab beraman yoki servisi bormi? Yo'q, u yerda mana 1 oyda komitni gullarni 1 oyda 2 marta uhodi bor. O'sha uhodlarni 6 oy mobaynida o'zim qo'yib beraman, qarab beraman tekinga. O'shaning uchun ham qiziqishadi. Keyin ba'zi bir o'sha 6 oy mobaynida ba'zi bir gullar endi yengil persatka bo'lganda o'lib qoladigan bo'lsa, o'rniga o'rin tekinga ekib beraman. Zo'r. Zo'r. Gul yo'nalishi bo'yicha bizada ayol loyihamizda har bitta yo'nalish bo'yicha bosh bor. Ya'ni ustoz bor. Sizni tajribangiz juda ham katta ekan, 10 yillik. Agar xo'p desangiz, shu yo'nalish bo'yicha sizni bir bosh qilsangiz, ustoz bo'lsangiz va o'quvchilarga o'zingizni tajribalaringizdan bo'lishib, ularga to'g'ri yo'nalish ko'rsatsangiz, nima deysiz? Yo'q, vaqtim yo'q narsaga deysizmi? Bor. Har bitta inson uchun, har bitta ayol uchun nima deydi, yordam sifatida o'zimni vaqtimni ajratishga harakat qilaman. Bu narsa onlayn bo'ladi. Onlayn alohida guruhingiz bo'ladi va biz siz bilan doimiy ravishda hamkor bo'lamiz. Bir oyda bir marta ko'rishamiz, maslahatlashamiz. Aynan shu gul yo'nalishdagi ayollarga qo'ldan kelgancha yordam berib, ularni daromadini ko'paytirishga harakat qilamiz. Albatta. Xudo xohlasa. Unda siz bizani gul yo'nalishidagi ustozimiz bo'lasiz, xudo xohlasa. Albatta. Meni ham o'zimni ham ustozlarim bor-da. Bu yo'nalishga birinchi o'rinda qaynotam ustozlik qilgan bo'lsa, keyin bu yana bitta ustozim, eng kuchli ustoz. Men faqat onlayn telefon orqali gaplashganman-da u inson bilan. Mana bu Shayx hazratlarini masjidini ro'parasida Abdulhamid aka degan bir inson bor. Ularni bir aytganman-da, ulardan doimiy gul olganman. Maylimi Abdulhamid aka bir marta uchrashib gaplashsak desam, yo'q deganlar birinchi. Keyin mayli, shuncha gul olganman aka, bitta uchrashib bitta gaplashaylik. Men endi boshladim bu sohani. Привозной gul olib kirardilar-da O'zbekistonga. Bitta ko'rishib gaplashsam maylimi deb rosa iltimos qilganman. Keyin oxiri xo'p deganlar. Endi ancha paytdan beri nutq zo'r-da, lekin borib shunday xonadonlarga borib shunday ko'rganimda ko'zimga yosh kelganda, u insonni ko'rib. Imkoniyatim chetlangan deb aytganlar-da, mayli. Endi men u darajada deb o'ylamaganman. Faqat mana shu barmoqlarda telefonda anaqa qilar ekanlar-da. Ishlamas ekan, oyoq qo'llar bitta joyda ishlaydigan odam. Keyin shunday ko'rib ko'zlarimga yosh kelganda, keyin aytganman, nahotki shu inson qilyapti shuncha ish, biz qila olmaymizmi, sog'lom bo'lib turib To'ppa-to'g'ri deganman-da. Ular rosa ham imkoniyatlari cheklangan bo'lsa-lar ham shunaqa zo'r tavsiyalar, shunaqa zo'r maslahatlar bergan. Meni nima deydi, o'zimni o'sha gulchilik sohasida o'zimni o'rnimni topishim uchun juda katta maslahat berganlar. Hech ham bilimlarini, tavsiyalarini ayamagan insonlar. Shunaqa insonlar ko'paysin. Beminnat yordam beradigan inson. Beminnat yordam berganlar. Hali san yosh ekansan, bu katta anaqa soha. Buni ichida o'zingni o'rningni topishing uchun men senga yordam beraman deb berganlar. Xudo xolasa endi siz buni davom ettirasiz. Albatta. Hozircha men mana shu yerda o'tirdim, Ozodaxon. Siz mana shu yerda necha yildan beri o'tirasiz? 10 yildan. 10 yildan beri. 20 minutdan beri o'tiribman, oyog'imdan zax o'tib ketdi. Kasal bo'lib, o'zinglarni toliqtirib, bunaqa narsalar bo'ladimi? Albatta. Chunki bu yerda hozir bitta faqat savdo qiladigan odamlar oddiy ayollar-da, oddiy uyda o'tiradigan ayollar. Xo'jayinlar ishlashadi. Endi oilaga o'zimizning hissamizni qo'shaylik deb yoshi katta onaxonlar bor, 70-60 yoshli onaxonlar bor.
yosh kelinlar bor. Masalan, avloddan avlodga qaynonalari chiqqan, xuddi menga o'xshab bundan keyin kelinlari, qizlari chiqib kelayotgan insonlar bor. To'g'ri, o'ziga yarasha mashaqqati bor bu yerda. Yo, topgan pulinglar keyin u kasallik tuzatishga ketib qolmaydimi? Yo'q. Yaxshi. Yaxshi. O'rganib ketganmiz. O'rganib ketganmiz. Lekin sizlarga kuch-quvvat. Bizadagi chiqsa, mana bir haftadan keyin kasal bo'lamiz. Mana hozir bu aytganimdek ochiq joy, zax joy. Sizni sog'lig'ingiz birinchi o'rinda, ayolsiz birinchi o'rinda turadi. Yopiq do'konlarda hech savdo qilishni o'ylamaganmisizlar? Uni rejalashtirganman. O'zim Uruzor mahallada turaman. Uyim ko'cha yuzasidan. O'shani ko'cha yuzasidan xudo xolasa, Alloh nasib qilsa do'kon qilib, o'sha o'zimni gullarimni, ximikat, gullarga taalluqli ximikatlar, makro oziqalar bitta do'konga ko'mitni gullar, masalan, xona gullarini, привозной gullarni bitta do'konga oddiy o'g'itlar, tuvaklar, unga kerakli narsalar qilib, qator qilib do'kon qilib, o'sha narsani reja qilganman. Yo, o'zi masalan gul sotadigan alohida o'zi bozorlarimiz yo'qmi? Bor, Farhod bozorida bor, Chorsuda bor. Endi o'tda joy problema-da. Arendasi qimmat. Arendasi qimmat. Keyin o'tga borib gaplashsangiz, o'tni o'zini eski odamlari bor. Zararga kirgan paytlaringiz ham bo'lganmi? Albatta, zararga kirgan paytlarimiz bo'lgan. Ishchi olganmiz-da, taxminan $1,5–2,000 tovar olganmiz. Kichkina gul ko'chatlarni 1 yil boqib sotsak, normalniy foyda qilamiz deb endi xo'jayinim bilan shunaqa rejalashtirganmiz. Bitta bir kecha uxlab qolishganda, olov yoqishmagan. Bir kechani o'zida juda qattiq sovuq bo'lgan, hammasi muzlagan. Bir kechani o'zida gul muzlagan, mayli, teplitsani katyoligacha muzlab yorilganda, turbali ham. U katyol juda qimmat turadi. Teplitsachilar bilishadi buni. Katyol pechka, turba, issiq suv aylanadigan turba juda qimmatga tushadi bizga. O'sha yorilgan vaqtlari bo'lgan. Undan keyin uni zararini o'ziga to'lashganmi? Yo'q, o'zimiz. Chunki ular oddiy ishchilar bo'lishganda, ularga imkon nima deydi, oilaviy sharoiti cheklangan insonlar bilan o'zimiz to'laganmiz. Endi Allohga tavakkal, rizq Allohdan, o'shaning uchun tavakkal qilib o'zimiz to'laganmiz. O'shandan keyin qaynog'am bilan xo'jayinim almashgan holatda kurguzga o't yoqishadi. Bu yerda 1 soniya, 1 soatingiz ham anaqada vaqtda, qishda havosida 1 soat uxlasangiz ham o'sha yetarli natijaga erishmaysiz. Yozda-chi qiynalmaysizlar? Yozda pirtinkalar bor, foizli. Ularni tutib qo'yamiz. Yo'q, yozda qiyinchilik bo'lmaydi. Mana hozir bizani ko'pchilik ayollar ko'rishadi. Sizga o'xshab gullarni yaxshi ko'radigan, uyda gul boqadigan ayollar qanaqa qilib sekin qadamma-qadam foydaga chiqishi mumkin? Nimadan boshlashlik kerak? Men masalan shunaqa ayollar bor, shunaqa insonlar bor. Domda, 3 xonali domda podogolniklarni to'latib fiyalka gulini ko'paytirishadi-da. Onlayn sotishadi. Ana OLXda, Telegramga qo'yib sotishadi. Ular ham rosa masalan bizdan olib ketishadi fiyalkani, привозной ko'chatlarini olib ketishib, bitta bargidan ko'paytirib, yaxshi harakat qilish kerak. Ayol kishi doim harakatda bo'lishi kerak. Sizga aloqaga chiqsa bo'lishadi, maslahat berasiz, xudo xolasa. Uning uchun siz ayolga kelib o'qishingiz kerak, xudo xolasa. Keyin biz sizni moliyalashtiramiz, bemalol daromad qilsangiz ham bo'ladi. Albatta. Siz menimcha ayolga sertifikat berishga borganimda kelmagan edingiz. Umrada bo'lgansiz, rosa duo qilgan edingiz. Albatta, 4-yanvar kuni xo'jayinim umraga boramiz deb turfirma bilan gaplashdilar. Keyin Mohira opam kuratorimga aytdimki, umraga ketmoqchimiz. Keyin kelib davom ettirsam bo'ladimi desam, kelmasangiz kuyib ketadi o'qish deganlar. Keyin xo'jayinim aytganlarki, iltimos adasi ozgina kechiktirib turaylik, mana shu o'qishni tugatib olay, rosa qiziqib ketganimdan. Tugatib olay, imtihonlardan o'tib olay, keyin boramiz deganman. O'qish tugatganimda telefon qilishdi menga. Xo'jayinim endi turfirmaga telefon qilib qo'yishgan. 2 ta joy bor, 2 soat ichida samolyot uchadi. Keling dedilar-da. 27-yanvar kuni. Keyin voy adasi 2 soatda ulgura olmaymiz desam, yo'q, ulguramiz, uspet qilamiz dedilar. Uspet qilamiz deganlardan keyin ekstrenli harakat qildik. Srazi harakat qildik. O'sha yo'lga chiqdik samolyotda. Makkada vaqtimizda Mohira opam telefon qildilar, sertifikat berilyapti deb. Voy, sertifikatga qatnasha olmadim. O'z siz bilan real hayotda uchrashishni rosa xohlaganman. Qarang, oldingizga keldi. Albatta, rosa xohlaganman. Rosa niyat qilganman-da. O'zi bizani potokda hamma ayol siz bilan uchrashishni xohlagan. Chunki ko'proq sizni Instagramingizni kuzatadigan ayollar edi, 8-potokda. Keyin shunaqa kelishdi. O'sha umrada vaqtimda telefon qilishdi. Siz rosa duo qildingiz, men rosa yig'ladim. Rosa duo qildim, chunki birinchi marta borishim Allohning baytiga, ichingizdan bir boshqacha bo'lasiz. Allohning uyi
shunaqangi bir fayzli ekanligini his qilasizda. Bitta oxirgi savol bermoqchiman. Bu o'zim uchun juda ham qiziq. Mana hozir hamma gapingizda xo'jayinim dedingiz. Xo'jayingiz doim qo'llab-quvvatlaganmilar? Albatta. Nima beradi bu sizga? Kuch, ishonch beradi. Qo'llab-quvvatlamagan paytlari ham bo'lganmi? Yo'q, doim qo'llab-quvvatlaganlar. Bolalikda ota-onam o'tib ketganlar. O'shanda xo'jayinim aytganlarki, "Men seni otang, onang, opang, singling hammasiman bo'laman" deganlar-da. Endi mendan yoshlari 8 yosh katta xo'jayinimmi. Bular ancha tajribali insonlar-da. O'qigan, oliy ma'lumotli. Har doim sizni qo'llab-quvvatlab. Nechta farzandinglar bor? 3 ta farzandim. 3 ta farzandlar bor. Zo'r. Farzandlarim xudo xolasa endi maktabga chiqishni boshlagan. Ozodaxon, ayolga kelib fikrlashingizda nimalar o'zgardi? Ayolga kelib, bu yerda psixologiyada, masalan, psixologiyada olgan bilimlarimdan er-xotin ahil bo'lishligini, bir-birini doim tushunishga harakat qilishligini, keyin farzandlarimizni eshitishimiz kerakini. Eshitmasmidingiz oldin? Yo'q, mana farzandlarimizga nima deydi, yetarlicha eshitmas ekanman-da. Uni eshitishim kerak ekan. Ular chunki 7-8 yosh, ularni ichki dunyosi bilan qiziqib, ularni eshitib, ular nimani his qilyapti, ularni kelajakda nimalarga qiziqyapti, masalan bizani kasbimizga qiziqish bormi ularda, o'sha narsalarni keyin bola mehnatni o'rgatish kichkinalikdan, bolalikdan, halollik, mijozga hurmat, har bitta insonga hurmat yuzasidan gapirish kerakligini o'rgandim. Qatdan pul kelyapti, nimaga sarflash, qanaqa qilib tepaga chiqazish, biznesda yuqori cho'qqilarni zabt etish uchun nimalardan voz kechish kerakligi. Shu narsalarni o'rgandim. Tikuvchilik, zardozlik, pishiruv, konditer, o'sha salatchi, har bitta sohada o'zini sinab ko'rish mumkin. Har bitta ayollar ichida bir yashirin iste'dod yotadi. Albatta. Uni chiqaza bilish kerak. Aynan shu iste'dodni sizga ayol loyihasi ochib beradi. Albatta ochib berdi. Menga masalan bu biznesimni juda katta rivojlantirishimga yordam berdi ayol proyekti. Xudo xohlasa, undan ham zo'r rivojlaning. Yana mikromoliya tashkiloti agar siz xudo xohlasa zo'r ishlasangiz, daromadlarga kirsangiz, keyingi etapimiz bor. Keyingi etapda ham birga siz bilan ko'rishmoqchi. Albatta, rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Shohida opa, bu sizga. Voy, rahmat. Nima qilardingiz? Sotib olaman lekin. Yo'q. Men o'zi shuni qo'llab-quvvatlayman-ku. Rahmat kattakon. Rozi bo'ling. Roziman, mendan roziman. Siz ham vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Ayol mikromoliya tashkilotida 6-patok, ya'ni 3 oy oldin o'qib ketgan Yakub va Saodatni oldilariga keldik. Uyda o'tirgan, dekretda, ya'ni oldin umuman boshqa kasbda ishlagan ayolimiz bizdan moliyalashtirish olib, hozir 35 million so'mga 10 ta qo'y sotib olib, adalarinikida boqayotgan ekanlar. Shohida opa, uyda o'tirsam ham, dekretda bo'lsam ham, mana hozir tadbirkorlik bilan shug'ullanyapman. Aynan shu yo'nalishni juda ham qiziqib, mazza qilib o'zim ham qo'ylarni boqamiz, ham semirtiryapmiz deyaptilar. Qani ko'ramiz. Ya'ni bu juda ham ko'p ayollarga motivatsiya beradi, ilhom beradi. Ya'ni uyda o'tirgan ayollar nima qilsam bo'lar ekan deydigan ayollar joiz bo'lsa, mana Saodatni yo'lidan yursanglar bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. Rahmat. Ko'rganimdan xursandman. Sizga sovg'a bilan keldim. Bu albatta, bilaman, siz ham burchagingiz bor. Bizning mikromoliya tashkilotimizdan va universitetimiz tomonidan albatta uyingizga qo'yib qo'yasiz degan umiddaman. Qo'ylarimiz qalay? Zo'r. Ko'rsak bo'ladimi? Yuring. Saodatxon, tabriklaymiz moliyalashtirish olganingiz bilan. Rahmat. Men esimda bor, o'zim sizdan imtihon olganman. O'shanda aytgan edingizki, biznesim yo'q. Lekin qo'yxonam bor. Qo'y olmoqchiman degan edingiz. Va nima uchun, nima deb o'ylaysiz, ayol sizni moliyalashtirdi? Ya'ni ayol mikromoliya tashkiloti sizga pul berdi. O'zim qanaqadir ishondim-da, chunki men boshida o'yladim-da, hamma har xil sohalarni gapirishdi-da. Men boshida unaqa ayollar unaqa pul beradi deb ham o'ylamadim o'zi. Просто o'qitish, shunaqa moliya bo'yicha. Qayerdan kelgansiz ayolga? Qayerdan bilib kelgansiz? Mahallaga chiqsam, shunaqa anaqa bo'layotgan ekan deydi. Ish so'rab chiqdim o'zi. Borib ko'ring dedi. Men o'yladimki, ishlar yarmarkasi deb o'yladim birinchi. Keyin aytishdi, anaqa nima deydi, ayollar o'zi o'qitiladi. U yerda 50 tacha ayol mazza qilib o'qiysiz, keyin telefon qilib o'shanda aytishdi. Bo'ldi, aynan menga kerak edi dedim, boraman dedim. O'qidingiz, 3 hafta o'qidingiz. O'qidim. Nima oldingiz ayoldan? Boshida shunasimi, qanaqadirchi, ishonch bo'ladi odamga, energiyami, o'tdi ayollar bilan birlashib, fikr almashib. Nechinchi patoksiz? 6-chi. 6-patok. Nima oldingiz? Ko'p narsa oldim, lekin asosan shu
shaxsiy rivojlanish deydi shunaqa keyin moliyaviy rivojlanish qayerdanmi fikr chiqqan qo'y o'zi qo'yni ya'ni qo'y sotib olish bu o'zi ayollarni kasbi emas bilasiz ko'proq chorvachilik bilan erkaklar shug'ullanadi aynan shu kasbga kirishga nima majbur qildi birinchi o'sha ukam qilardida shu qo'y biznesini qilganda yaxshi anaqa bo'ldi opa daromad dedi siz ham bitta ikkita bo'lsa ham agar anaqa qilsangiz ilojini qilsangiz qilib oling dedi qo'shing mayli joy bor qilsangiz dedi yaxshi hozir qo'ylar ekan qancha bo'ldi olganingizga qo'yni 1,5 oy qarab turishini qarang 1,5 oydan oshdi 1,5 oydan oshdi bu qachon sotasiz endi 3,5 millionga oldingiz ho'p qachon sotasiz endi mo'ljalim shu may iyun yozlarga yozlarga qanchaga sotasiz masalan 3,5 million bo'lsa birga bir bo'ladi misol 6 milliondan sotasizmi sotsa bo'ladi lekin semirishiga qarab xudo xohlasa 5 milliondan yog'i bo'ladi deb hisobladingizmi qancha foyda olishingizni sof daromadingizni taxminan lekin aniq hali aniq emas man hozir уже hisoblab bo'ldim agar siz 10 ta qo'yingizni 35 million so'mga olgan bo'lsangiz uni 6 oydan keyin 50 millionga sotadigan bo'lsangiz va 5 million xarajat qiladigan bo'lsangiz sizda sof foydangiz oyiga 1 million 666 mingdan qoladi va siz 6 oy davomida sof foyda qo'ydan 30% qilasiz bu juda ham zo'r degani ko'rsatkich chunki ko'pchilikda 30% bu hozir yiliga katta investorlar 10-12% ko'ryapti siz 6 oyda 30% sof foyda chiqyapti bu degani 4,76 foizdan sizga oyiga qo'ydan xudo xohlasa foyda kelyapti ya'ni men aytmoqchi bo'lganim juda mana 1200 taga yaqin ayol o'qitgan bo'lsak 200 tasini moliyalashtirdikda va juda ham ko'pchiligida qo'rquv bor 1000 taga yaqin ayolda ko'rdik bir xillarni katama yaxshi chiqmagan bir xillar nima qilishni bilmaydi lekin mana sizga o'xshab shunaqa sharoiti bo'lsa uyida alohida joyi bo'lsa bemalol qo'y olib qilsa bo'ladi to'g'rimi qo'rqish kerak emas ekanda negativlarga ahamiyat berish kerak emas ekan va nimadan boshlash kerak qo'yda mana qo'y biznesini boshlamoqchi sizga o'xshab nimadan boshlash kerak maslahat bering ayollarga birinchi boshlayotganda ishonch bo'lishi kerakda qanaqadir o'zi ichida ishonsa bo'lar ekan o'zi hamma narsa kelajakda nima planlaringiz bor nima maqsadlar qo'ydingiz yana xudo xohlasa o'zim yana boshqa joy katta joy qilib ferma qilib chorvachilik bilan shug'ullanmoqchisiz yana ham rivojlantirmoqchiman bu bilan qolib ketmoqchi emasman lekin endi qanaqadir hayollarimga shu narsa kelyapti lekin omad tilaymiz ilohim yuzimiz yorug' bo'lsin sizni ham bizani ham bu sizni ham mani ham qo'yimda endi bu yaxshilab qarang qo'yimga yo'q lekin o'zi qanaqadir ishonch borda baribir siz mana hech narsa ishonch bilan berdingizda demoqchiman bekorga emasda man o'shanda o'z sizni ko'rganimda aytdim beraman faqat yaxshilab o'zingiz qaraysiz adingiz bilan ukangizlarga tashlab qo'ymaysiz degan edim mancha kelib chunki oldiq kun ham kelib ketdik xo'jayinimlar bilan nabat ko'proq keladigan bo'ldikda ko'proq keladigan bo'ldi zo'r aylanib kelib ketib qarayapmiz zo'r adam ham yordam beraman bo'ldi xotirjam bo'ldi mana shu ovqat yeyotganini tomosha qilishi o'zi asablarni tinchlantirar ekanda bekorga emasda katta milliarderlar ham keyin chorvachi bo'lib ketadida ukam mana bitta stol qo'yib olganda o'tiradi qarab o'zi ertalab ovqat beradi silaysizmi bularni ha silayman mammisimidi mammi kasal bo'lgan edi mammamiz уже bilasiz bular necha mahal ovqat yeydi 3 mahal 3 mahal yeydi faqat mana shunaqa ovqat berasizlar bo'ldimi yo'q bir mahal beda beramiz bir mahal mana bitta yemi bor o'zim bolalarimdek g'amxo'r aytaman bittasi kasal bo'lsa shu yoqdan bu ham bo'ldi nima buni qirqqanmisizlar yo'q o'g'limni sochiga o'xshaydi ekan manasiniki naryoqda ham tuz olib kelib qo'ygansizlar katta arpa berdik undan oldin arpani ham yaxshi yeydi anaqani po'choni yeydimi yaxshi yoki hozir yeyapti po'choq yeyaptimi po'choqlarni yeyapti o'sha taqdirga tan orqadan berdi qaytan po'choqlar tabiiy desamiz po'choqlar to'g'ri vitamin to'g'ri Sharopova Inobat 9-patok 3 hafta bepul o'qib tadbirkorlikka va undan tashqari moliyalashtirilib hozir o'zlarining fotostudiyalarini ochibdilar. Hozir ko'ramiz fotostudiyani ochish qanaqa qiyinmi, qiyin emasmi, nima qiyinchiliklar bor. Ayol mikromoliya tashkilotini puliga nima oldilar, moliyalashtirilgan pullarni qanaqa ishlatdilar, hammasini hozir gaplashamiz. Rahmat, o'zingiz tuzumsiz. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Charchamadingizmi? Inobatdan ishlashga harakat qilyapmiz. Bolalar ovatda qaysi bir kitob kamish.
Xudo xolasa chiqsin. Ha, bizani 100 ta tadbirkor ayollarimiz ro'yxati bor. Ularga hozir shu ijtimoiy himoyaga muhtoj, uyda o'tiradigan ayollar, biznesi bor ayollar, tadbirkorlikni endi boshlamoqchi bo'lgan ayollar. Mana qo'shiladi. Voy, qo'shiling 75-80 yoshli onaxonlarimiz kelishdi. Biza Inobatda 9-potokda mana 1 oy oldin moliyalashtirdik. Pul oldilar 35 million, hozir texnikalar olibdilar. Birinchidan tabriklayman. Siz Ishlar o'ngidan kelsin. rahmat. Hozir mana ish jarayoniga kelib qoldik. Siz bilan suhbat qilishayotgan ekan, qilayotgan ekanlar, rasmlarga ham olibdilar. Ha, oldilar. Qanaqa yoqdimi ishlari? Menga yoqdi. Bilasiz nimasi yoqdi bu qizni? Birinchidan hali художественный взгляд deydi-ku. Ну, ijodiy qarashda endi. Shunaqa birinchidan. Ikkinchidan juda ham pozalarni, o'tirish, turish, qimillash, shularni hammasini biladigan, kadrda biladigan inson ekan. Men minnatdorman. Ishqilib suratlar yaxshi chiqsin. Rahmat. Rahmat sizga o'xshagan shunaqa taniqli insonlar bizani ayollarimizga kelib xizmatlarini olsa xursand bo'lardik. Kim oldingizda bo'lsa-da, bepulga xudo xohlasa, bepulga boshida xizmat ko'rsatishga rozilar. Albatta kimnidir chaqirsangiz xursand bo'lamiz. Rahmat. Ayollarni qo'llab-quvvatlamasak bo'lmaydi. Men o'zi sizlarni tabriklamoqchiman. Rahmat. Ishinglarni boshlabsizlar. Ilohim o'ngidan kelsin. Chunki sizlar hali yoshsizlar. Sizlar hali oldinda shunaqa katta hayot. O'sha uchun albatta ishlash kerak. Men xursandman. Agar men yosh bo'lganda men ham sizlarga qo'shilardim. Keling kutamiz. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Inobat, assalomu alaykum. Tabriklayman. Shunaqa chiroyli joylar ochib olibsiz. Ko'rib rosa xursand bo'ldim. Rahmat. Bizada o'qiganingizga 10 kun bo'lgan ekan. Tugatganingizga, o'qib tugatganingizga 1 oy oldin o'qish boshlagan ekansiz. Men hozir aytayotganim 1 oy oldin moliyalashtirishni olib, o'zlarini joylarini ochdilar-da. 3 oy oldin ochgansiz va biz 35 million sizga berganmiz ayoldan va mana hozir hamma texnikalaringizni olib, shu pulni nimaga ishlatdingiz? Bu joyi shu 3 oy oldin ochgan edi. Qiynalayotgan tarafim arendaga olib ishlayotgandim. Keyin og'irlik qildi. Shu paytda o'sha ko'rib qoldim, ariza to'ldirdim, chaqirishdi. Ikkilandim. O'xsharmikan, o'xshamasmikan? O'zi loyiha emasmikan deb. Keyin bordim, darslarni ko'rganimdan keyin ancha bilmagan narsam bor ekan, darslar zo'r. Olganimdan keyin sразу juma kuni yarim soatga qolmay tushirib berishdi. Shanba Otdohmanda seminar bo'lgani uchun dushanba kuni hamma texnikani borib oldim. Zo'r. Ayol loyihasini qayerdan eshitib keldingiz? Instagramda o'zi chiqdi. Men yozurdim. Ha, yozdingizmi? Telegramga o'tib yozdim. Agar siz ham yozayotgan bo'lsangiz, biling, chiqmayotgan bo'lsangiz, yozavering, baribir ham biz sizga aloqaga chiqamiz. Lekin hozir maksimal darajada biz harakat qilyapmiz aloqaga chiqishga, chunki operatorlar oldik, biz ham call centerga. Ayol loyihasida o'qidingiz 3 hafta. Qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Nimalar o'rgandingiz? Birinchidan men prihod rasxodimni o'zida katta xato qilgan ekanman. Menga kelayotgan pulni ko'rgan ekanman-da, ketayotganda qayerga ketdi, nimaga ketdi degan savol bo'lardi har doim. Shu tochkamni bilib oldim, topib oldim. Sofoydan tushuntirganlarini o'zida o'sha yetdi hammasi. Keyin shu moliya tomonidan, men biznes boshqaruvlar tomonidan ancha narsa o'rgandim. Undan oldin ham qayerdadir o'qiganmidingiz? Biznesga, moliyaga, tadbirkorlikka? Hech qayerda o'qimaganman. Marketing bo'yicha o'qiganman ozgina. Endi u o'zimning ishim bo'yicha, ijtimoiy tarmoqlarda ishlash bo'yicha. Necha yildan beri faoliyat yuritib kelasiz aynan shu sohada? Bo'ldi. Sohangiz? O'zi Xitoy tili filologiyasini tarjimonlikni bitirganman, lekin bu sohada umuman ishlamaganman. Keyin shu karantin paytida qiziqib kirib qolib, shu bilan davom etib ketdi. Bizada Inobat hozir fotostudiya ochdilar. Agar kimki o'zini YouTube'ini yurg'izmoqchi bo'lsa yoki Reels olmoqchi bo'lsa yoki shaxsiy brendini rivojlantirmoqchi bo'lsa, bemalol oldilariga kelsangiz bo'ladi. Hozir mana ko'p ayollar bizada ko'rishyapti. Bizneslari bor, lekin shaxsiy brendlari yo'q. Siz faqatgina operatormisiz shunda? Ular yoki shaxsiy brendlarni ham yurg'izib bera olasizmi? Как prodyuser? Da, prodyuser bo'lib hozir ishlayapman. Kamila Sultanova degan psixolog bilan 1 yil bo'lib qoldi. Ularda ancha rezultatlar ko'p. Mana bugun ham seminar kuni edi, o'sha hozir boshlandi ularda. Kurslarni sotuvni qilyapmiz. Sotuvchilar ham o'zingizlarda? Sotuv bo'limi ochdik.
bunaqa katta emas hali ularda, lekin bir yilda yaxshi rivojlanish bo'ldi. Nega aynan shu yo'nalish? Chunki bu yo'nalishda prodyuserlik deymizmi, montajyorlik deymizmi, operatorlik deymizmi, SMM sohasida juda katta raqobat. Nega aynan shu yo'nalish? Qanaqa qilib shu yo'nalishga kirib qoldingiz? SMMni boshlaganimdan keyin shu mobilograflik o'qigan edim. Undan keyin ekspertlarni olib ishlaganimda menga hamma ishni baribir qilib chiqadi-yu, shu operatorlik yoqib qoldi-da. O'zimga hammasidan shuni tanladim. Ichidan shu bilan mazza qilib ekspertlarimni o'zi ham masalan olayotganimni o'zida ular bilan gaplashganimda yoki mana ayniqsa podkastlar zo'r bo'ladi. Hammadan birinchi informatsiyani siz eshitasiz-da. To'g'ri. O'zi ham joyi yoqadi. именно вот podkastdan keyin men shu narsaga keldim. Chunki katta biznesmenlarni ham oldim. Ularni gaplaridan keyin bilmayman boshqa darajaga chiqasiz. Bitta reelsiz necha pul? Bormi shunaqa? Olmayman-da. Qancha olasiz? Gapiravering. Endi biz bilishimiz kerak. Men masalan sizga ekspert bo'lib keldim. Qanaqa qilib tuz berasiz shuni? Strategiyasini. Yo'q, aniq narx yo'q menda. Masalan, qarab yo'nalishi o'zini ish faoliyatiga qarab aytiladi. Masalan, B2B ishlansa unda qimmatroq bo'ladi. Freelansda komandam bor. Ular bilan 1,5 mingdan 2,5 minggacha ishlaymiz. B2C. B2Bga nima kiradi ichiga? Kompaniya, firmalar. Yo'q, nechta reels, nechta YouTube'mi? 15 ta Instagramda reels, Telegram postlari cheresingi, YouTube'ga 3 ta 4 ta bir oyda. Yaxshi narxlaringiz. 1,5 mingdan 2,5 minggacha. Endi biznesni boshlamoqchi bo'lgan ayol bo'lib keldim. Menga qanaqa qilib berasiz? Misol, meni $500, $1000 pulim yo'q-da sizga berishga. Lekin shaxsiy rivojlanish, shaxsiy blogimni yurg'izish, shaxsiy brendimni oshirish uchun siz oldingizga keldim. Bormi shunaqa qanaqadir takliflaringiz? Bunaqa narsa oldin qilganman, o'qitgan paytim. O'zi birinchi mana shu SMMga o'qiganimda Divomon Group degan firma ochib, ayol qizlarga shu sohani o'rgatgan edim. Keyin ketdim o'tdan dedi, chiqdim o'tdan. Bormi hozir ham shu kompaniya? Ha, firmam bor, mana o'sha firmamda yurg'izaman bu yerda ham. O'sha paytda mana o'qishga yozilayotganlarda aytishardi, pulimiz yo'q, lekin o'qigimiz kelyapti deb, ularga har oyda 10 ta ayolni bepulga o'qitardim. O'shanda, hozir hali menga shaxsiy brendi bo'yicha bunaqa savol bilan kelganlar bo'lmadi. Chunki o'sha kelayotgan odam aniq maqsadi bo'ladi, nima qilishini, nima xohlayotganini bilgan odam keladi-da. Bizda juda ko'p ayollar, mana tadbirkor ayollar bor, qo'li go'l, hunari zo'r, chiroyli, lekin shaxsiy brendini yurg'izishga unaqa katta mablag'i yo'q. Shunaqa ayollar sizni yoningizga bizani ayol mikromoliya tashkiloti nomidan kelsa, yordam berasizmi? Beraman. Strategiyalarini tuzishga, o'z videolarini ham olib berishga yordam berasiz. Juda ko'pchilik ayollar so'rashyapti, mana bemalol o'quvchimizni oldilariga kelsangiz bo'ladi. Aynan shu 4 yillik ichida natijaga chiqish uchun qanaqa qiyinchiliklardan o'tdingiz? Yo masalan, ilm yetishmadimi yoki misol qaysidir odam bilan ishlab, misol uni xohlagandek chiqarib bermadingizmi? Yo'q, hamma ishlagan ekspertlarim ishimdan rozi bo'lgan. Ular bilan masalan 4 yil oldin ishlagan ekspertlarim bilan haligacha ishlayman. Nimaga desa, masalan, qadriyatimizni bir-birimizga to'g'ri keladigan odamlarni topganman deb o'ylayman-da. Masalan, hech kim hali norozi bo'lib ketmagan. Qiyinchilik ham bo'lmagan unaqa. Komanda masalan oson yig'ganman. O'zim o'quvchilarimdan yig'ganman komandani. Ularning yordami bilan masalan hamma ishni qilaveramiz. Hozir mana moliyalashtirish oldingiz, sizga nima yengillik berdi? Birinchidan, mana studiya ochganimdan keyin podkastlarga buyurtmalar tushdi. Olganimda masalan 10 ta 15 ta podkastga oldindan gaplashganimiz edi. Ular bo'lib kuniga, vaqtiga to'g'irlab olishardi. Shunda men hamma narsani arendaga olib kelardim-da. Bu birinchidan ayol kishi uchun og'irlik qildi juda ham. Vaqtim ketdi, katta vaqtim ketdi. Masalan, uyimdan arenda joyigacha borguncha, o'tdan studiyaga olib kelaman, bu yerda syomka qilaman, keyin montajyorga olib borib beraman. U yozib oladi, uni kutaman, keyin yana o'tga arendaga olib borib beraman. Bitta podkast uchun 1 soatlik menda 6 soat vaqtim ketdi. Shunda o'sha yig'laverdim-da, to'g'risi. Bitta o'ysiz, to'g'rimi? Ha, o'zim bo'ldim-da.
o'shanda juda ham bilindi, yig'lavordim. Keyin oxiri o'sha nima qilishni bilmaganimda sizlar chiqib qoldinglar, arizani o'shanda to'ldirdim. Hozir mana endi bemalol texnikalaringizni oldingiz. Keling, mana 35 million moliyalashtirildik. Hozir bir oyda sizda tushum qanaqa bo'lyapti? Mana prosta hisoblab chiqqanmisiz? Biznes rejada qilganingizda. Qanaqa, masalan, mana 35 millionga texnika oldingiz, bir oyda shu texnika orqali qancha daromad topasiz? Hozir o'zi olganimdan keyin yana yangi takliflar tushishni boshladi. Men endi ishchilar olganimga hammasini oldim. Oldin vaqtim yetadimi yo'qmi deb qo'rqardim, lekin hozir joy bor, ishchi bor, hamma texnikalar bo'lgani uchun hisoblaganimda bir oyda bu pul chiqyapti. Bir oyda 35 million chiqyapti. Bir oyda chiqyapti. Sof foidangiz qancha bo'lyapti? Endi unisini hisoblamadim. Mayli 50% ni olib tashlasak ham, mayli 15 millionni olib tashlaylik, 20 million o'zingizga qoladi sof foyda, to'g'rimi? Bu zo'r degani-da bu. Ayol boshingiz bilan yosh bo'lib turib, bir oyda 20 million sof foyda texnika olib, juda zo'r. Kelajakda nima niyatlaringiz bor, maqsadlaringiz? Hozir yangi studiya bo'lgani uchun fonda kammanda, shu remont qilib fonlarimni ko'paytirib olsam, keyinchalik joyimni kattalashtirish niyatim bor. Va YouTube'ga o'tish niyatim bor, chunki bundan keyin baribir ham YouTube rivojlanadi. To'g'ri. Shuning uchun studiyamni podkastni qilib rivojlantirmoqchiman. Zo'r. Sizga omad tilayman. Rahmat sizga kattakon. Bizning sizga sovg'amiz bor edi. Universitetimiz ham nomidan bilasiz, Mikromoliya tashkiloti universitetimiz tashabbusi bilan ochilgan. Ayol Baysiyayo'da bekorga etilmaydi, Central Asian University. Bu sizga o'zingizni milliy burchagingizga qo'yib qo'yasiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Xursandman. Taklifni o'ylab ko'ring, lekin rost ayting. Yo'q, mana rost o'ylayman.